Hayot aslida o'ta oddiy. Yo yemish bo'lasan yoki o'z hayotingni boshqaruvchisiga aylanasan. O'z hayotini boshqaruvchilari har doim o'zlarini bilganlar va kashf etganlar. Aynan o'zingni sanalaringda eng kuchli tomonlaring yashiringan. Shuning uchun o'z sanalaringni qoldirsang, albatta senga aloqaga chiqaman. Buning uchun подписка tugmasini bos va albatta sanalaringni qoldir. Aks holda o'zingni o'zing qurbonliqqa olib borasan. Buni men istamagan bo'lardim. Hayot aslida o'ta oddiy. Yo yemish bo'lasan yoki o'z hayotingni boshqaruvchisiga aylanasan. O'z hayotini boshqaruvchilari har doim o'zlarini bilganlar va kashf etganlar. Aynan o'zingni sanalaringda eng kuchli tomonlaring yashiringan. Shuning uchun o'z sanalaringni qoldirsang, albatta senga aloqaga chiqaman. Buning uchun подписка tugmasini bos va albatta sanalaringni qoldir. Aks holda o'zingni o'zing qurbonliqqa olib borasan. Buni men istamagan bo'lardim.